Rahmatov Rasul Abdurahimovich 1974-yilda Andijon viloyatining Shahrixon tumanida tug'ilgan. Rahmatov Rasul 2009-yilda Turkiyaga mavsumiy ishlash maqsadida borib, jihodchilar dini ekstremistik oqimi ta'siriga tushgan. Keyinchalik shu oqimning targ'ibotchilari bo'lgan Sodiq Samarqandiy va Abdulloh Zufarlarning ma'ruzalarini ijtimoiy tarmoqlar orqali tinglagan holda o'zining yaqin tanishlari bilan birgalikda jamoat tashkil etgan. Rahmatov Rasul va uning safdoshlari hozirda aholi orasida jihodchilar dini ekstremistik oqimi g'oyalarini targ'ib qilish bilan shug'ullanib kelishmoqda. Olib borilgan tezkor tadbirlar davomida Rahmatov Rasul O'zbekiston madaniy ta'lim va birdamlik uyushmasi ro'yxatidan o'tgan holda bugungi kunda Turkiyada joylashgan Sodiq Samarqandiyga tegishli bo'lgan diniy madrasada ta'lim olib kelmoqda. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari hamda tergov harakatlari natijasida Rahmatov Rasulga nisbatan 2009-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 159-moddasi 1-qismi hamda 244 prim 2-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal dini ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.